Assalomu alaykum. Meni ismim Nur Ahmet Mahmud. Men Sharq Turkistonning Qorli shahridan. Men hozir oilamdagilar ustida guvoh bo'lmoqchi. Bu rasmdagi mening dadam va onam. Dadamning ismi Mahmud G'opur. Bu yil 61 yoshda. Onamning ismi Oyshamgul Ibrohim. Bu yil 55 yoshda. Bu bizning 2016 yili 8 ayda eng oxirgi qatim ayrilganda Urumchi aeroportiga tushgan rasmimiz. Bu rasmdagi mening chong singlim Fatima Mahmud. Singlimning yo'ldoshining ismi Nur Ahmet Tursun. Bu rasmdagi bo'lsa mening o'tirgan singlim Bemariyam Mahmud. Yo'ldoshining ismi Imom Muhammad. Bu rasmdagi mening kichik singlim Rabiya Mahmud, yo'ldoshining ismi Nur Muhammad Ablis. Mening vatandagi urug' tuqqanlarimdan aloqam uzilgani 2 yil bo'ldi, 2 yildan oshdi. Eng oxirgi qatim vatandagilarning aloqan aloqamda onam, cho'ng singlim, yana 3 kuyog'ol bularningki jazo lagerlariga, kamplarga aketilganligi xabar topgan. Undan buyon ularningki hayot yoki o'likligidan hech bir xabarim yo'q, hech qanday xabar olmadim. Bu rasmdagi bo'lsa mening qaynatam ayolim dadisi Molla Umar G'opur. Bu qaynatam nomi 2017 yili kampaga aytilganligidan xabar topdim. Undan buyon hech bir o'likmi yoki hayotmi hech bir xabarni olmadik. Xabar yo'q hozirgichalik. Bu mening qaynonam Avagul Tursun. Bu rasmdagi bo'lsa meningki akam Ahmad Xalifdim. Bu Ahmad Qarkamningki 2018 yili kesilganlik xabarini oldim. Men bu guvohlikni berish orqali dunyo ahliga shunday xitob qilmoqchi. Agar Xitoy kommunistlari degandek jazo lagerlari, kamplar bo'lmasa, mening bu urug' tuqqanlarim nadan? Bu sonlarimningki kichik narsida bolalar ular nada? Biz nima ish qilaman ular bilan aloqa qilisha olmayman. Ularning hayot yoki o'likligini nima ish xabarini ola olmayman. Hozirgidek uchur davri, uchur aloqasining shunda qulay, oson vaqtida nima ish biz ular bilan aloqa qilisha olmaymiz. Agar ular degandek kamplarni jazo lagerlarini qo'yibdi, jazo lagerlari yo'q degan bo'lsa, ular hozir nada? Ular o'likmi, hayotmi? Ular tirikmi? Ular nada? Dunyodagi har bir vijdon egasiga, har bir vijdon egasiga shunday xitob qilamanki, biz uyg'urlarga sahib chiqishini, uyg'urlarning davosini qo'llashini, bizning davoyimizga destek berishini so'rayman. Men yana shundaqlar, shundaq guvohliklarni berish orqali vatanda qolgan urug' tuqqanlarimning izdirigini davomli qilib turaman. Ularningki ustida guvohlik beraman. Qulumdan kelishcha vatandiki, vatanda qolgan 35 million xalqimizningki ozodligi, ularningki o'rlik chiqish uchun, zulmdan qutulish uchun qulumdan kelishcha har qanday bir badalni to'lashga men tayyor. Har bir vijdon egasiningki bizning bu da'voyimizga destek berishni, bizning da'voyimizga qo'llab berishni umid qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.